Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Yo'q, to'xta Muhammad Taraqay. Nechun sen shahzodadan ranjiysan? Bu vafosiz toju taxt. Insonlar ustidan hokimlik qilmoq lazzati o'zingni ham aqli hushingdan ayirmagan edimi? Shahzodaga yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin. O'z farzanding, o'z pushti kamaringdan bo'lgan zurriyoting emasmi? Ot tepkisini ot ko'taradur. Uni qarg'ab, yomonlik tilagandan yaxshi so'zingni so'zlab, nasihatingni qilganing maqbul emasmi? Ey osibanda. Mirzo Ulug'bek ko'ngli yumshab, shahzodaga yuzlandi. Diladagi istirob aralash g'ururni bosib, "Shahzodayi juvonbaxt," dedi sekin. "Taxtimning valiyahti sen eding. Alloh taolo faqirni o'z rahmatiga chorlasa, bu taxtga sen o'ltirar eding. Allohning inoyati bilan ko'zim tirigida bu taxt senga nasib bo'libdi. Men bunga roziman." Shahzoda qo'llarini oltin taxtning suyanchiqlariga tirab, sovuq kulimsiradi. "Balli sizga qiblagoh. Va lekin men bu taxtni sizning ixtiyoringiz bilan emas, birlamchi Haq taoloning inoyati, ikkilamchi o'z kuch-qudratim ila qo'lga kiritdim." Mirzo Ulug'bek lablarini qattiq qimtib, "Burgut," dedi ichida. "Qora burgut." Uning ko'ngliga yopirilib kelgan mehr izg'irin tekkan shamday so'nib, yuragi yana muzladi. U avvalo shahzodani "o'g'lim" deb, qolaversa egilgan boshni qilich kesmas deb hamiyatini bukib kelgan edi. Bu qizg'on esa Mirzo Ulug'bek jismini qaqshatgan alamli tug'yonni arang bosib, "Kuch-qudratingga inonib," dedi. "Movaraunnahr sarhadiga qadam qo'ymay qiyomat qoyim qilasanmi?" Shahzodaning rangi o'chib, bejo ko'zlari tungi alangada yaltirlab ketdi. "Nechun qadam qo'ymagan men? Movaraunnahr ulusi oyog'im ostidadir. Esingda bo'lg'ay, bu tuproqni oyoq osti qildim degan ne-ne fotihlar, ne-ne jahongirlar o'tgandir. Ularning hoki qayda? Tirik bir banda bilmaydi. Va lekin bu el, bu tuproq abadul abad turajakdir." Mirzo Abdullatovning yupqa lablariga kinoyali tabassum yugurdi. O, rahmatli momosidan o'tgan bu sovuq tabassum. Momosining lablaridan shu yangliq kinoyali kulgu arimas edi. Yo'q, momosi emas, bariga toju taxt aybdor. Toju taxt quturtirgan buni. O, kaltabin farzand, bilmaydir kim, Amr ush-shuaro Umar Xayyom hazratlari aytganday, umri jovud yo'qdir, aslo ustuvor olam aro, ketdi ko'plar, biz keturmiz, topqusin sen ham fano. Ne deb duo qilursiz, vali ne'mat, yaxshilikmu, yomonlikmu? Duom budir, shahzoda. Bu toju taxt hech bir kimsaga vafo qilgan emas. Sen tugul bobong Amir Temurga ham vafo qilgan emasdir. Mirzo Abdullatov o'rnidan turib ketdi. Lekin taxtdan tushkisi kelmay, joyiga qayta o'tirdi. "Suhbatdan muddaoingiz shu bo'lsa, men bunday nasihatlarga muhtoj emasmen," dedi u past, lekin taxtitli ovoz bilan. "Boshqa kalomingiz bo'lsa ayting. Yo'qsa, yo'q, bundan shafqat tilab bo'lmas. Bundan shafqat tilamoq ajdahodan jon tilamoq bilan barobar. Yo'qsa, to'xta," dedi Mirzo Ulug'bek uning so'zini bo'lib. "Senga ayta turgan yolg'iz tilagim bor. So'nggi tilagimdir bu. O'z padaringni Movaraunnahr sarhadidan haydamoqni niyat qilib sen. Meni bu maskandan haydagandin qatl qilganing a'lodir. Qatl." Mirzo Ulug'bek tomog'i g'ib bo'g'ilganini sezib, labini tishlaganicha jim qoldi. Mirzo Abdullatov yomon bir narsadan ijirg'anganday yuzlari burishib o'rnidan turib ketdi. U teskari o'girilganicha boshini egib jim qoldi. Uning yelkalari silkinar edi. Shahzoda ko'ziga yosh oldi deb o'ylagan Mirzo Ulug'bek yana ko'ngli yumshab, "O'g'lim," deb chaqirdi. Shahzoda javob bermadi. "Bir qinga ikki qilish sig'maydi," deb qo'rqadir. "O do'sti nodon, koshkiydi, ko'zim ko'r bo'lsa-da seni ko'rmasam." "Ma'zur tutgaysiz, buzrukvor," dedi shahzoda uzoq sukutdan keyin. "Men ulamolarning fatvosiga qarshi bora olmasman. Ulamolar yig'ilgan bo'lsa, qani ular orasida Shayxul Islom Burxoniddin, qani Qoziyul Quzzor Hoja Miskin hazratlari. Illo fatvoi ulamo
مخر خدا در دید شخزاده پدرنین سوالگه جواب برمه. مخر خدا در. یادینده بلسن. صاحب تاش سوزه بو علمای کراملر اچون واجب الامتصال در. قرقمه. منگه هیچ نرسه کرگیم از. بو تاج و تخت، سلطنت، شان شخرت. بار اوزینگه بویرغی. آتنگه یالغز رسد خانانه اینامید سنگ بس. بر برده نان، بر قمغان ساوق سو بلسه یتر. ازمم قالگن عمرمنه زیجی کورگانینه توگتب متعاله بلن کن کچرماخ در. شخزاده کسکم برالب قرده. سیرک مویلاونین اچلاره دکرهیب لبلاره تترده. تاغن رسد خانه، تاغن زیجی کورگانی دیده بغلب. مدرس دستارنه اورگن برچه مرتدلرنه قناتینگیز آستگه آلب دن پیشوالرنه آیاق آستق قلمشسیز. بول اچون حق تعالانین قخرگه. پیغمبر علیه السلامنین قرغشگه اچرب تخت و تاجدن سلطنتدن ایرلمشتیز. اما استغفار ایتماخنه تلمه توبت از رو قلماخنه استمه تاغن رسد خانهنه اویلی درسیز. شخزاده قبلگه یوزلانب کزلرنه یومده. ای پروردگار عالم، انین کلامنه اوزین اشتین. گناخ ازمگه باتکن بو آسی بندینه اوزین اف اتگیسن. خلاق عالم. شخزاده باشنه افسوس لطیبرتب لبلره پچرلب یوزگه فاتخه تارده. مرزا اولغبیک کزلرنه کت تا اچکنه چه قاتب قالده. ای واخ، او کبتن بیره شخزاددن قرقب یرگنه بیجزیمز اکن. او شخزادنین متاسبلگیدن، بلخده برچه ایلم اخلانه تازی قاسیگه آلگاندن خبردار ایده. لیکه اونه بونچالیک بیمخر دیب اویلمگنده. شخزاده، مرزا اولغبیگ یورگینه لرزگی سالگن قخرنه یشرش امیده ده یرگه قرده. والله آلام بیس سواب، کم پیغمبر علیه سلامنین قرغشگه یلغده، کم یوخ، بونه یالغز تنگر تعالی بلدور. ها، پروردگار آلام بارن بلدور. اول رب العالمین هیچ بر بندسنین برنونه بی گناه قانت میدور. ولیکن دین الاسلام گه کم که قلیچ کدرمسن خاخ شاخ بلسن خاخ گدا. انه جزاسس قالدر میدور. کافر و دخریلر مکانه رسد خانه گه اوت قویمین. اوت. شخزاده قرخشگن لبلرنه گلده. پیشانسنه یوزنه قابلگن جمر جمر تیرلرنه صدرب تشلب کزلرنه یومب ینه اله نمالرنه پیچرلی باشلده. مرزا اولغبیگ اعضای بدنانه چلغه بالگن ساوق و خیمدن ترناخلاره گچه مزلب گرنگ بولب درر خیالده ایسه ینه اوشه ناتینچ و ایسیانکار اویلر قیونده چر خورریده. وا درخ موران نخر تختده بو متاسب اولترسه سلطنتنین حالا نی کچده. ایلم اخلینین باشگه نی اندوخ نی کلفتلر تشده. اولردن برون کوز قانگه تولگن بو نابکارنین اوز تختیره نی بولده. اقل ادراک ارنگه قلیچ برله ایش تتکن قیس مستبد حاکمنین تختیره یخش بولب درکو بول نادانین تختیره یخش بولسن. بو کن ایلم اخلیگه قیرب سالگن متاسب جاخلر ارته برکن اونین اوزنه چاخکه ایترمس مو. مرزا اولغبیکنین خیالگه کلگن بو فکر قلبده لاولب یانگه آلاوگه سو سیبگن دی تاثر ایتیو. شخزاده دیده یعنی اوزنه باسب. فازل و فزالا قرانگده ادشیب یرگن بشریتنین یولدگی یارغ مشعلدر. مشعلنه اوچرماخنه تلگن شاخ اوز زلمت قوینده یول تپال میقالدر. من سینگه جانم اچگندن سینین تقدرینه اویلگن قبلگاخین بولگنمدن بونه ایتماخنه لازم کرمین. شخزاده طاقتسیزلانب قول سلتده. بله سیزده پدرگه. سیزنین یخشلغنگیزنه بلورمز. ترناب جنگیده جان بازلی کرسدکن کم؟ من. اما مزفر یارلغه کمنین نامگه بتلده. سویکل فرزندینگیز عبدالعزیز. عبدالعزیز اوز جگرگوشنگ در. قلق. اختیاردن قلسدگی بابام امر تیموردن قالگن تللارمنه تارتو بالگن کم؟ ینسیز. ولی نیمت پدرم. نی چاره؟ متی فرزند ایندمه باشیک دیک ولیکن بس. صاحب قرا امر تیمور آلتلارنه قایقه یشردینگیز سایبانه مرحمت؟ مرزا اولغبیک سیسکنب کتده. قایسه تللار نایده سین؟ شخزاده عصبی کلده. قایسه تللار ولی نیمت پدر بزرگوارم هیچ نرسنه بلمیدور. من بابام امر تیمور قاخره یو دمشقتن
Bag'dodu Hinddan olib kelgan javohirlarni, oltin zeb zinatlarni aytaman. Qayda bu boylik? Shahzoda ko'zlari telbalarcha yonib, Mirzo Ulug'bekka yaqinlasha boshladi. Mirzo Ulug'bek dahshat ichida orqaga chekindi. Chekinarkan oyog'i kursiga tegib, kursi gumburlab ag'darilib tushdi-yu, u birdan xushyor tortib to'xtadi. Shahzoda ham to'xtadi. Xo'sh, so'zlang. Kimga inom etdingiz? Farzandi arjumandingizgami yo dini islomiyadan yuz o'g'irgan murtad allomalaringizgami? Alaqushchi qayda? Yo Rabbi, bu nobakor bilmagan sir sinoat yo'q. Uning xufiyalari kirmagan teshik qolmabdi. Qaydan bilay, alaqushchi qayda yuribdi? Yo'q, endi hech bir so'zingizga inonmasman. Lashkar yig'ib menga qarshi otlanmoqdan oldin alaqushchini saroyga nechun chaqirdingiz? Nilar berdingiz unga? Alaqushchini chaqirganimni aytgan ayg'oqchilaring nechun unga nilar berganimni aytmabdi? Aytdi. Men o'z og'zingizdan eshitmoqni tilayman, suyukli padarim. Yo'q, bilmaysan. Bilsang so'rab o'ltirmas eding. Bas, bu befoyda mubohasaga chek qo'ymoq darkor. Mirzo Ulug'bek qaddini rostlab, shahzodaning ko'zlariga tik boqdi. Shahzoda hamon qalt-qalt titrab otasiga qadalib turardi. Bu suhbatdan yolg'iz muddaom otalik nasihatimni bermoq edi. Tasvirlar bo'lg'aykim, senga padar nasihati emas, oltin kerak ekan. Shahzoda gapini bo'lmoqchi ekanini ko'rgan Mirzo Ulug'bek keskin qo'l siltab, "To'xta" deb buyurdi. "Ota so'zin amri vojib deb bilursenmi? Yo'qmi? Ixtiyor senda. Va lekin so'nggi nasihatimni eshit. Xohla o'z padaringni qatl et, xohla Mavarounnahr sarhadidan haydab darbadar qil. Boz ixtiyor sendadir. Lekin yolg'iz tilagim ilm yo'lida otang qilgan ishlarga, uning shogird va ustodlariga tegmagaysan. Tegsang, ota qarg'ishiga uchrab, to'abad badnom bo'lursan. Ota rozi, Xudo rozi, yodingda bo'lsin. Al qasosil minal haq. Hech bir yomonlik intiqomsiz qolmaydir. Senga aytadurg'on boshqa so'zim yo'q. Chaqir yasovlingni. Shahzoda Abdullatov yuzi asabiy bujmayib bir nima demoqchi bo'ldi, lekin demadi. Teskari o'g'irilib, bir zum boshini osiltirib turdi-da, so'ng bo'g'iq ovozda "Saroybon!" deb chaqirdi. Bu payt eshakka qishiq o'tirib olgan alaqushchi to'rt tuyani yetaklab Urgut tog'lari etagidagi jilg'a bo'ylab borardi. Karvonning ketidan Ulug'bek madrasasining talabasi Miram Chalabi degan 16-17 yashar mullavachcha eshakda mudrab borardi. Ular Samarqanddan kecha tun yarmida chiqqan, tong otguncha yo'l yurib, subhidam shu jilg'aning boshidagi yong'oqzorga kelib qo'nishgan edi. Odamlarning ko'ziga tushmaslik uchun kun bo'yi yong'oqzorda dam olishib, namozgarda yana yo'lga tushishgan. Alaqushchining mo'ljalida tong otguncha ajdar g'orga yetib olishlari kerak edi. To'rt tuyaning har biriga 4tadan 16 sandiq ortilib, ustiga quruq pichan bosilgan, ko'rgan odam ularni cho'pon cho'liq deb tushunishi mumkin edi. Egnilariga qora jun chakmon, boshlariga cho'ponlarning kigiz qalpoqlarini bostirib kiyib olgan Alaqushchi bilan Miram Chalabiyning o'zlari ham cho'ponlarga o'xshar edi. Zarafshon ustida bir hafta quturgan sovuq bo'ron tingan, sokin, osuda bir tun edi. Oldindagi tog' cho'qqilari tepasida bir haftalik hilol nogirongina osilib turar, uning zaif shu'lasida suvi qurib qolgan keng soy, soyning ikki yonidagi yong'oqzorlar, qarshidagi yuksak cho'ng tog'lar ulug'vor qorayib ko'rinar, ayni zamonda allaqanday sirli vahimali tuyulardi. Alaqushchining katta qora hangisi toshlarga qoqilib surilib bo'lsa ham tinmay jadallab borardi. Bu hangini ham, yuk ortilgan tuyalarni ham qalandar bilan usta Temur Samarqandiy topib kelishdi. Cholning g'oradagi uchrashuvning indiniga kechasi qalandar Alaqushchining oldiga yana keldi. Kelganda ham vahimali gaplar topib keldi. Masjidi jomiyada Dorussaltana ulamoi kiromlari yig'ilib Mirzo Ulug'bekni ayblaganlari, uning barcha ishlarini noshariy sanab fatvo o'qilganini aytib keldi. Dorussaltanada
qandaydir qora g'avg'o boshlangani fatvosiz ham ayon, binobarin fursatni boy berib bo'lmas edi. Qalandar yanagi kechasi 10-15 sandiq bilan 3-4 tuya topib kelishni va'da qilib, xayrlashib chiqib ketdi. Lekin sandiqlarni rasadxonaga olib kirish xavfli. Lahimga esa sig'mas, bitta-yu bitta yo'l, kitoblarni qoplarga solib, tor lahimdan jarlikka olib chiqish edi. Bir o'zi bu ishni udda qila olmasligiga aqli yetgan alaqushchi istar-istamas sirni Miram Chalabiga ochdi. Birgalashib kitob tanlashga kirishdilar. Qaysi kitobni qo'liga olmasin, uni qoldirishga ko'zi qiymas, nazarida har bir kitob, har bir qo'lyozma bebaho tuyular edi. Alaqushchi qo'lidagi asarni varaqlay-varaqlay, axiri og'ir xursinib joyiga qo'yishga majbur bo'lardi. Lekin navbat Movarounnahr donishlarining asarlariga kelganda chidab tura olmadi. Ustod eng mohir xattotlarga ko'chirtirib, ko'k, qizil, sariq soxtiyondan jild yasattirgan bu og'ir, nodir kitoblarni qoldirishga vijdoni chidamadi. Donishlar donishi Abu Rayhon Beruniy Muhammad ibn Ahmad hazratlarining pushtirang ipak matoga o'ralgan Al-Qonun al-Mahsudiy, Mizonul Hikmat va Kitob us-Saydanasining o'zi bir qop bo'ldi. Shayxur Rais atalmish Abu Ali ibn Sino hazratlarining Kitobu Shifo, Kitobun Najoti esa bir qopga ham sig'madi. Ustodning ipak qog'ozlarga chizilgan jadvallari bilan xattotlar hali ko'chirib bitmagan risolalarini ham qopga solishning iloji bo'lmadi. Ularni qalin kimxobga o'rab, alohida ajratib qo'ydi. Kitoblar, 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 mana bo'lakcha ishlov berilib, qog'ozday mayinlashtirilgan, ohu terisiga ko'chirilgan ustodning suyuklar risolasi Devonul lug'ati turk. Mana jannat makon Qozizoda Rumiy o'z qo'li ila bitgan riyoziyoti. Malik Ushuaro atalmish Umar Xayyom hazratlarining zarxal jildli nozik she'rlar majmuasi. Uning yonida esa allomalar sarboni Abu Abdullo Muhammad ibn Muso al-Xorazmiy hazratlarining baxmalga o'ralgan Kitob al-Muxtasar fi Hisob al-Jabr val Muhobalasi. Ustod jonidan suygan, qosh so'zlariga surtib o'qigan bu kitoblarni qanday tashlab ketadi? Erta bir kun bu kitoblar yo'q bo'lsa ustodga ne deb javob beradi? Alaqushchi tanlab olgan asarlar kutubxonadagi kitob va qo'lyozmalarning 10dan biricha ham kelmas, lekin shuning o'zi yo'q 40 qopdan oshib ketdi. Ular oldin bu qoplarni birinchi oshyondagi quduqqa olib tushishdi. So'ng qo'llarida sham, zimiston qambar lahimdan jarlikka tashiy boshladilar. Kechqurun g'ara-shira qorong'ilikda boshlangan bu ish tun yarmidan oshganda bazo'r tugadi. Sal o'tmay sandiq ortilgan tuyalarni yetaklab Qalandar bilan usta Timur Samarqandga kelib qolishdi. To'rtovlashib kitoblarni sandiqlarga joylashdi. Har bir sandiqqa 2.5-3 qopdan kitob ketdi. 16 sandiq kitobni 4 tuyaga ortib ustiga quruq pichan bosishdi. Kitobning nechog'li og'ir bo'lishi ham shunda bilindi. 3-4 botmon yukni pisan qilmaydigan nortuyalar kitob to'la sandiqlar ostida og'ir tebranib, arang qo'zg'aldi. Mana, kechadan beri ular yo'lda. Bugun jilg'a bo'yidagi yong'oqzorga tuyalarni cho'ktirib qo'yib, dam olishdi. Bu yerlarda odam siyrak bo'lsa ham, har ehtimolga qarshi kunduz yurishmadi. Movarounnahr boshiga qora kunlar tushdi. Hamma yoqda ayg'oqchi, hamma yoqda josus, ehtiyot shart. Yana 3-4 farsax masofani eson-omon o'tib, ajdar g'orga yetib olishsa bas. U yog'i xudo xohlasa, ishlari o'ngidan keladi. Alaqushchi ajdar g'orni bundan 15-16 yil muqaddam ko'rgan edi. Arxa rovini yaxshi ko'rgan Mirzo Ulug'bek 50 chog'li mahramlar bilan Urgut tog'lariga ovga chiqqan edi. Erta sahar arabiy arg'amoqlarga minib olgan navkarlar yugurik tozalarini ergashtirib tog'larga chiqib ketar va gala-gala arxarlarni qurshab olib soylarga haydab tushar, qo'llarida kamon, archa panasiga yashirinib olgan beklar va amirlar pana-panada turib
hurkak jonivorlarga o'qizishar, kechqurunlari esa otib olingan arxar go'shtidan tandir kaboblar pishirilar, ko'm-ko'k archazorlarga tikilgan ipak chodirlarda tong otguncha bazm qilishardi. Goho kamonkashlar yordamidagi ov joniga tekkan Mirzo Ulug'bek 3-4 ta eng yaqin do'stlarini ergashtirib tog'larga chiqib ketardi. Bir kun u ala qushchi bilan Amir Arslonga otlarni egarlab, ov anjomlarini shaylashni buyurdi. Aksiga olib o'sha kuni havo buzilgan, sovuq shamol ko'tarilgan edi. Lekin ertalabdan qovog'i ochilmay xomush yurgan Mirzo Ulug'bek toqqa chiqqach, peshonasidagi ajillari yozilib, labiga kulgi yugurdi. U oq qushday go'zal, oppoq arabiy arg'imog'ini choptirib, dam soylarni kechib o'tar, dam dovonlarga chiqib, ipakday mayin tovlangan o'rikzor va yong'oqzorlarga, hamon bahorgi latofatini yo'qotmagan yam-yashil yaylovlarga uzoq-uzoq tikilib qolar, lekin alilar yetib borishi bilan yana ot choptirib ketar, go'yo ov ham esidan chiqib, tabiatning fusunkor go'zalligiga maftun bo'lib qolganga o'xshardi. Baxtga qarshi, sal o'tmay ko'kdagi bulutlar quyuqlashib, yomg'ir savalay boshladi. Bir zumda tog' tosh orasida jilg'alar sharqiradi. Ali qushchi bilan Amir Arslon Mirzo Ulug'bekni quvib yetib, qaytishni maslahat qilishdi. Davlat panoh rozi bo'lib, otining jilovini orqaga burdi. Lekin xuddi shu payt so'qmoq bo'yidagi archazordan ikkita katta arxar otilib chiqdi-da, toshlarni sharaq-shuruq qilib, pastga qarab uchib ketdi. Buni ko'rgan Mirzo Ulug'bek arabiy arg'imoqiga achchiq qamchi bosdi. Ala qushchi o'ziga kelib, "To'xtang on hazratim" deguncha bo'lmadi. Mirzo Ulug'bek archazorga sho'ng'ib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Ala qushchi ham otiga qamchi bosdi. U ust boshi shalabbo bo'lib archazordan chiqqanida, Mirzo Ulug'bek pastda sharqirab oqayotgan soydan o'tib, ikkinchi qirning yon bag'rida ot choptirib borar, undan ancha oldinda ikkita arxarning shoxlari ko'zga chalanardi. Ala qushchi "To'xtang, ustod, sel" deb baqirganicha jilg'alarni kechib, sharqirab oqayotgan soyga qarab ot choptirib ketdi. U bir lahzadayoq loyqalangan soy bo'yiga yetganida orqadan "Alauddin, Ali" deb chaqirgan tovush keldi. Lekin to'xtashning iloji bo'lmadi. Balandlikdan shamolda uchib tushgan asov ot zarb bilan o'zini toshqinga urdi. Alla qanday tosh va xarsanglarga urinib, qoqilib surinib bo'lsa ham soyning u yuziga o'tib oldi. Ala qushchi shundagina orqasiga o'girilib qaradi. Amir Arslon Tarxon soyning u yuzida ot o'ynatib turar, qora ayg'irini qamchilab bir nima deb qichqirar, lekin zorlik shinab osmonga sapchigan arg'imoq hayqirib oqayotgan asov selga betlay olmas edi. Amirning so'zini eshitishga fursat yo'q edi. Ala qushchi arxarlar yiqitib, yo'l solib o'tgan chakalakzordan ot choptirib ketdi. Yomg'ir tobora kuchaymoqda. Baland cho'qqilardan sharqirab oqib tushayotgan jilg'alardagi suv tobora ko'payib, hamma yoqni sel bosmoqda edi. Ahyon-ahyonda momaqaldiroq qaldirab, tog' cho'qqilari o'pirilib tushayotganday bo'lar, yashin chaqnab, borliq bir zum yorishardi-yu, yana qorong'ilashardi. Arxarlar qor ketmagan tik cho'qqilarga yo'l olgan, ular o'tgan joylarda singan shoh shabba qishayib, yotib qolgan yosh archa va irg'aylar ko'rinib turar, lekin ko'pikka tushgan arg'imoq tik cho'qqiga qarab chop olmas, sal o'tmasdanoq oqsoqlanib qolardi. Ana, oldinda har biri gumbazday cho'ng qoyalar, g'adir-budur xarsang toshlar ko'rindi. Bir-birining ustiga qalashgan bu cho'ng qoyalar pastga qarab qiyshaygan, go'yo hozir ag'anab tushib hamma yoqni zeru zabar qiladiganday tuyulardi. Arxarlar bu qoyalar orasidan o'tsa o'tgandir, lekin ustodchi, ala qushchi dir-dir titrab yurolmay qolgan otadan tushib, ko'z ochirmas yomg'ir ostida qarshisidagi yuksak qoyani aylanib o'tdi. Qoyaning bir tomoni o'pirilib tushib, tubsiz o'pqon hosil qilgan edi. Ala qushchi hayron bo'lib to'xtadi. To'xtadi-yu, ungurda bir narsa qimirlayotganday tuyulib, jon holatda "Ustod!" deb qichqirib yubordi. Shu zahotiyoq qayerdandir yaqindan Mirzo Ulug'bekning xorg'in va quvonchli ovozi keldi. "Ala qushchi, azizim!" Ovoz pastdagi ungurdan emas, qayerdandir yuqoridan kelardi. Ala qushchi ikki cho'ng tosh oralig'idan emaklab o'tib, birinchi qoyaning tepasida
qiyshayib qolgan xarsang tosh ostida to'g'rirog'i qandaydir qorong'i o'ngurning og'zida turgan ustodni ko'rdi. Uning boshida qalpog'i yo'q, yalang bosh, oq tuyaning junidan to'kilgan chakmoni shalabbo, lekin ko'zlarida bo'lakcha bir hayrat porlardi. G'or dedi u, nechundir vahimali shivirlab. Hududsiz bir g'or alaqushchi, o'zingiz omonmisiz? Otingiz qayda, ustod? Yiqildi. Mirzo Ulug'bek pastdagi qorong'i o'pqonga ishora qildi. Beri yur, ali. Shu payt ust-ustiga yana chaqmoq chaqdi-yu, zim-ziyo g'or bir zumga yorishdi. G'orning og'zi tor bo'lsa ham ichi keng, qubbasimon edi. Kiramizmi? Dedi Mirzo Ulug'bek. Ali qushchi uning ovozidagi taraddudni sezib, g'orga birinchi bo'lib qadam qo'ydi.